Konser san nimaga yoqib qo'yib konditsioner o'tiribsan bu xonada? Oying kirg'izvordimi? Muzdekkani keniyini xonasida o'tirgin deb. Tez chiqib ket, bor yig'ishtir o'yinchog'ingni ham, o'chir konditsionerni. Kenan ichsam mayli. Tema, qo'yib qo'y. Muzdekkani suvim ichib tugataverasanlar. Oying bilan adang olib bersin sanga. Bor. Adasi to'xtang. Ha, nima deysan? Ko'chani boshida issiq somsa olib kelib bering, yegim kelib ketyapti. Manga qara, san nafsingni o'lik qilgin. Bitta san ikki xatmisan, borib bu narsa uyda ovqat qilib yeb o'tir. Xo'p. Gapirmay, shu o'sinim bilan yashash bitta uyda umuman yoqmayapti. Alohida chiqazib yuboraylik desam, o'zini o'zi eplolmaydi bular. Chunki uy joyi ham biza qurib qo'yganmiz, hamma yoqni biza qilamiz. Ona o'zim qoraman. Ha, o'sim, qayerdan kelyapsiz? Ko'chani boshidan issiqqina somsa olib kelyotgandim. Yeb olasiz. Hali gapinglarni bexosdan eshitib qoluvdim-de. Ovora bo'libsiz-da. Voy, ovorasi bormi? Ikki qatsiz-ku. Yana yegingiz kelgan narsalarni aytsangiz, o'zim tayyorlab beraman. Siz ochib turing, hozir men issiq choy damlab chiqaman, xo'pmi? Tema, qo'yib qo'y. Muzdekkani suvim ichib tugataverasanlar.